Lekin sizning fikringizni bilmoqchiman. Mana shu paxta yig'im terimiga kimlarni jalb qilishimiz kerak? Bugün mehnatga yaroqli bo'lsa, atrat rahbari, mahalla raisi birgalikda paxta yig'im terimiga chiroyli qilib, tartibli qilib, sharoitini qilib va ularni mablag'ini berib jalb qiladigan bo'lsak, o'sha 20 kun bir oy ichida ozgina qishga o'ziga zaxira qilar. Mablag'lari o'tgandan kam bo'lmaydi bari. Bir oy mehnat qilsang, mana shuncha daromad qilasan. Kerak bo'lsa, o'sha turmush darajasida nima ish qilish kerakligini yo'naltirish. Atrat rahbarlari shunga tayyorgarligingizni ko'ring. Qanday qilib ovqat qilamiz? Qaysi qozonda qilamiz? Qaysi laganda piyozni to'rg'aymiz? Qaysi laganda go'shtni qo'yamiz? Qaysi laganda kartoshkani qo'yamiz? Hammasi bo'lish kerak. O'sha sanitariya holatidan kelib chiqib, talablarga javob berish kerak. Asosiy maqsad u yerda 100 ta 150 ta terimchilarni bir joyga to'planib qolishini oldini olish. Ertaga yig'im terimiga tushadigan bo'lsak, shunga tayyorgarlik jarayonini hammamiz birgalikda hozir qilishimiz kerak. Viloyat hokimi ham ishonadi Qo'rg'ontepa xalqiga.